İjtimoiy tarmoqlarda ko'pchilikni broiler boqadigan hamyurtlarimiz tomonidan bir savol kelgan. Savol quyidagcha: nechun broiler jo'jada ichida suv yig'iladi? Shuni asosiy sabablari hamda davo yechimlari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Broilerni ichki qismida suv yig'ilishining asosiy sabablardan birisi xonada ventilyatsiya tizimini to'g'ri tashkillashtirilmagani, ya'ni xonada namlik haddan tashqari oshib ketishi. Ikkinchisi, haddan tashqari xonada issiq bo'lishi. Xonada issiq bo'ladigan bo'lsa, broiler tabiiy holatda o'zini tanasini sovutish uchun yo'qotilgan suvni o'rnini qoplash uchun suv ichadi. Shuni hisobini organizmda qo'shimcha suv yig'ilib ketadi. Buningga vaqti jo'jada har xil patologik jarayonlar bo'ladi va jo'ja nobud bo'lishini olib keladi. Bunday holatda yechim sifatida boquvchi tomonidan qilinadigan birinchi ish xonadagi ventilyatsiya tizimini to'g'ri tashkillashtirish. Ya'ni agar xonada namlik me'yordan oshib ketadigan bo'lsa, namlikni tushirish. Agar issiqlik me'yordan ko'tarilib ketadigan bo'lsa, xonani sovutish. Ikkinchi yechim Iordaniya davlatining Mabetco brendi ostida ishlab chiqariladigan Herbatox mahsuloti hisoblanadi. Agar sizning xo'jaligingizda shunday muammolar kuzatiladigan bo'lsa yoki bo'lmasa bu mahsulotni qanday ishlatish sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqa markazlarimizga telefon qiling yoki bo'lmasa markazimizga bevosita tashrif buyurib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.